Turizm eng tez rivojlanayotgan va mamlakat iqtisodiyotiga yuqori daromad keltiruvchi soha. Ushbu soha inson hayoti va faoliyatining ko'p yo'nalishlarini qamrab oladi. Savdo, qurilish, qishloq xo'jaligi, xalq iste'moli mollarini ishlab chiqarish va boshqa ko'plab sektorlarning rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatadi. Ayni paytda turizm ko'plab davlatlar iqtisodiyotining muhim tarmog'iga aylanib ulgurgan. Bugungi kunda jahon turizm bozori 9 trillion dollarni tashkil etmoqda. Dunyoda ish bilan band aholining har 10-inchisi ushbu sohada faoliyat yuritmoqda. O'zbekiston ham turizm sohasida o'z imkoniyatlarini kengaytirib borayotgan mamlakatlardan biri. Mamlakatda 8 mingdan ortiq madaniy meros obyektlari hamda UNESCO Butunjahon merosi obyektlari ro'yxatiga kiritilgan 4 ta shahar muzey bor. Bular respublikaning ulkan sayyohlik rekreatsion potensialini tashkil qiladi. Shu boisdan mamlakatimizda turizm bozorining jozibadorligi, raqobatbardoshligi hamda turizm mahsuloti, xizmatlarini diversifikatsiya qilish mamlakatimizning turizm uchun xavfsiz hudud sifatidagi imijini mustahkamlash maqsadida salmoqli ishlar amalga oshirildi. Davlatimiz rahbarining transport va turizm obyektlarida jamoat xavfsizligini ta'minlashning samarali tizimini joriy etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror asosida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tarkibida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tashkil etilganligi ham fikrimizga misol bo'la oladi. Albatta, sayohatga otlanayotgan kishi uchun tashrif buyurayotgan mamlakatining xavfsiz va xizmatlar sifati namunali bo'lishi muhim. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari sayyohlarga namunali xizmatlar ko'rsatib kelishmoqda. Ya'ni, xodimlar tomonidan viloyat hududiga kelgan xorijiy va mahalliy sayyohlarning shaxsiy va mulkiy xavfsizligi ta'minlanib, ularga qo'shimcha qulayliklar yaratiladi. Xizmatlar sifatli bo'lishi uchun bino ham yetarli shart-sharoitlarga ega. Ushbu boshqarma asosiy vazifasi viloyatimizga tashrif buyurayotgan sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash, lozim bo'lganda ularga kerakli yordam ko'rsatishdan iboratdir. Xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasida hozirgi kunda Termiz shahridagi Yulduz mahallasi hududida 2 qavatli zamonaviy bino foydalanishga topshirildi. Ushbu binoda qulayliklardan bittasi situatsion markazi tashkil etilgan. Ushbu situatsion markazida vohamizga tashrif buyurayotgan sayyohlarni kirib kelishi hamda chiqib ketgunga qadar boradigan obyektlar, ovqatlanish maskani bo'ladimi, turizm namoyish obyektlari bo'ladimi, barchasi kameralar orqali situatsion markazda nazorati kuzatuv orqali amalga oshirilib boriladi. Shuningdek, sayyohlarning xavfsizligini ta'minlashda yanada qulayliklardan bittasi moddiy texnik bazasi ham yaratilgan. Unda hozirgi kunda jahon standartlariga mos keladigan 6 ta Segway, 5 ta skuter, 5 ta mototsikl hamda avtobus va 4 ta yengil avtomashinalar bilan ta'minlangan. Ushbu texnikalar yordamida tashrif buyurayotgan sayyohlarning xavfsizligi ta'minlanib, kuzatuv ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Sayohat zavqli, unutilmas voqealarga boy o'tadi. Ba'zan kutilmagan voqealar ham ro'y berishi mumkin. Sayohati davomida hujjatlari yoki moddiy buyumlarini yo'qotib qo'ygan kishilar haqida ham ko'p eshitamiz. Ana shunday vaqtlarda ayniqsa mazkur soha vakillarining xizmatiga ehtiyoj sezamiz. Binoda xodimlar navbatchilik asosida xizmat olib borishadi. Bu yerda viloyatimiz hududiga tashrif buyurgan sayyohlar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlar o'z vaqtida qabul qilinib, tegishli yordamlar ko'rsatiladi. Shuningdek, tashrif obyektlarida xizmat olib borayotgan xodimlar ham sayyohlar xizmatidalar. Joriy yilning 7 oyida turli masalalarda yordam so'rab 3393 nafar xorijlik sayyohlar tibbiy yordam ko'rsatish, manzilni yo'qotish, yo'nalish ko'rsatish, xizmat ko'rsatishga doir masalalarda murojaat qilishgan va ularning barchasi ijobiy yechim topgan. Bu jarayonlar ham soha vakillarining ish faoliyati qanchalik ahamiyatga ega ekanini ko'rsatadi. Hozirgi kunda shu viloyatimizda 101 ta sayyohlik namoyish obyektlari mavjud. Shuningdek, xodimlarimiz viloyatimiz hududidagi 4 ta, ya'ni Termiz tumanidagi Al-Hakim at-Termiziy, Sherobod tumanidagi Imom at-Termiziy hamda Termiz shahridagi Arxeologiya muzeyi va san'at saroyida bizning ko'chma ma'lumotlar markazi, ya'ni butkalarimiz tashkil etilgan. Ushbu butkalarda doimiy ravishda xodimlarimiz xizmat olib boradi hamda kelayotgan turistlarga xizmat ko'rsatib borishmoqda. Shuningdek, Surxondaryo viloyatida o'tkaziladigan Boysun bahori va shunga o'xshagan ko'p katta festivallarda bizning xodimlarimiz tashrif buyurayotgan sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash bilan birgalikda ularga kerakli yordamlar ko'rsatib kelinadi. Ushbu ko'rsatilgan yordamlardan tashrif buyurayotgan sayyohlar mamnun holda o'z minnatdorchiliklarini bildirib, o'z yurtlariga ketishmoqda.
Xavs turizm ta'minlash boshqarmasida hozirgi kunda 17 nafar xodimlar xizmat olib borishmoqda. Ushbu xodimlarning asosiy qismi xorijiy tillarni biladigan hamda yurtimiz tarix va urf-odatlari haqida kerakli ma'lumotga ega bo'lgan malakali xodimlar bilan jamlangan. Surxondaryo vohasi o'zining xushmanzara tabiati va so'lim go'shalari bilan ajralib turadi. Hozirgi kunda shu mavsumiy, ya'ni yoz vaqtida viloyatimizda mavjud Sangardak sharsharasi, Boysun tumanidagi Omoxona ziyorat maskanlari va bir qancha shunga o'xshagan ekoturizm maskanlari sayyohlar bilan gavjum bo'lib kelmoqda. Mana shunday vaqtda bizning xodimlarimiz tashrif buyurayotgan sayyohlarga kerakli xizmatlar ko'rsatib kelishmoqda. Buyuk ipak yo'li chorrahasida joylashgan Surxon vohasi, Zarautsoy, Kampirtepa, Jarqoton, Sopollitepa, Dalvarzintepa kabi qadimiy obidalar, Boysuntog' tizmasidagi ajib tilsimli G'urg'urtepa g'ori, Sangardakning mo'jizaviy sharsharasi, Xo'jamayxona, Omonxona shifobaxsh buloqlari va boshqa ko'plab moddiy hamda nomoddiy boyliklari bilan hamisha sayyohlar e'tibori markazida bo'lgan. Ajdodlarimiz yaratgan bebaho qadriyatlar, turfa urf-odat va an'analar, nodir me'moriy va tarixiy ahamiyatga molik obidalar nafaqat zamondosh yurtdoshlarimizni, balki xorijlik sayyoh va moziyshunos olimlarni ham o'ziga tortadi. Havas va hayratini oshiradi. Ulardan biri Al-Hakim at-Termiziy ziyoratgohidir. Bu yerga qachon qaysi vaqt kelmay, manzil sayohatchilar bilan gavjum ekaniga guvoh bo'lasiz. Mazkur hududda ham xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasining maxsus bilim va malakali mutaxassislari kun-tun sayyohlarga hamrohlik qilishadi. Sayyohlar ham bunday e'tibordan mamnun albatta. I'm Federica. I come from Italy. Biz yurtingizga Italiya davlatidan keldik. Do'stlarim bilan birga O'zbekistonning Samarqand, Buxoro kabi ko'plab diqqatga sazovor joylarida bo'lganmiz. Mamlakatning mazkur janubiy viloyatiga birinchi bor kelishimiz. Kelganimizga mana bir haftadan oshdi. Shu kunlar davomida olgan taassurotlarimni so'z bilan ifodalay olmayman. Viloyatda ko'plab tarixiy me'moriy obidalar bor ekan. Ularning tarixi ham ulkan. Birgina biz turgan Al-Hakim at-Termiziy ziyoratgohini aylanib olam taassurot oldik. Ziyoratgoh shundoqqina Amudaryoning yoqasida qad rostlagan. Alloma diniy va dunyoviy ilmlarni chuqur egallagan ekan. 400 dan ortiq asarlar yozgani ham bizning qiziqishimizga sabab bo'ldi. Vohaning nafaqat osori atiqalari, balki tabiati, mehmondo'st xalqi, madaniy boyliklari, urf-odat an'analari hammasi ajoyib. Bunday ajoyib manzaralarni dunyoning boshqa hududida uchratmasak kerak. Davlatingiz tomonidan sayyohlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar ham maqtovga arziydi. Maxsus libosdagi turizm xodimlari xushmuomalalik bilan sayohatimizning mazmunli va xavfsiz o'tishiga ko'mak berishyapti. Biz ularga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. So we love really Uzbekistan. Yillardan so'ylovchi sirli sinoatli manzillarni o'z ko'zi bilan ko'rish, ziyorat qilish ishtiyoqida bo'lganlar soni tobora ortib bormoqda. Xodimlar bunday insonlarga sayohat va ziyorat paytida chin dildan munosib mezbonlik qilmoqda. Yuksak saviyada xizmat ko'rsatishmoqda. Biz bu yerga Tojikiston Respublikasining Xatlon viloyatidan mehmon bo'lib keldik. Hozir Al-Hakim at-Termiziy majmuasini ziyorat qilyapmiz. O'zbekiston bilan davlatimiz azal-azaldan do'st, birodar bo'lib kelgan. Xalqlarimizning an'ana va qadriyatlari ham bir-biriga o'xshaydi. Yaxshi qo'shnichilik aloqalari Surxondaryo va boshqa viloyatlarga tez-tez kelib ziyorat qilish imkonini beryapti. Surxondaryo viloyati chindan ham janub gavhari. Hududga har safar kelganimda o'zgacha taassurotlar olaman. Turizm sohasi rivoji, sayyohlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar va xushmuomalalikdan xursandmiz. Barchaga salomatlik tilayman. Ha, Surxon vohasi maftunkor tabiati, Fusunkor tog'lari va boshqa nomoddiy madaniy boyliklari bilan dunyo sayyohlarini ohangrabodek o'ziga jalb etmoqda.
Bu qadam ülkeye bir marta qadami yetgan kişi takror kelishni niyat qiladi. Ayniqsa yoz faslida sayyohlar oqimi ortadi. Hozirgi kunda Sariosiyo tumanining Sangardak sharsharasi va Boysun tumanining Xo'jamayxona ziyoratgohi mahalliy va xorijiy sayyohlar bilan gavjum. Bu yerda ham turistlarga namunali xizmatlar ko'rsatish maqsadida zarur chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Mana hozir biz Surxondaryo viloyati markazidan 150 kilometrgacha uzoqlikda joylashgan Boysun tumanidagi Sulimgo'sha Xo'jamayxona ziyoratgohida turibmiz. Ushbu hududga tashrif buyuruvchilar asosan xushmanzara tabiati, zilolbaxsh suvidan bahramand bo'lib, ziyorat qilib hamda tabiat qo'ynida dam oladilar. Surxondaryo viloyati turizmning barcha yo'nalishlarida yuqori salohiyatga ega hududga aylanib bormoqda. Shu sababdan viloyatimizga tashrif buyuruvchi sayyohlar soni yil sayin ortmoqda. Tahlillarga ko'ra, 2022-yilda viloyatimizga 147 ming nafar xorijiy turistlar tashrif buyurgan bo'lsa, 2023-yil yakuniga qadar xorijiy turistlar qariyb 4 barobarga oshib, 570 ming nafarni tashkil etdi. 2024-yilning o'tgan davrida 223 ming nafar xorijiy turistlar tashrif buyurdi. Bu esa o'tgan yilning mos davriga nisbatan qariyb 2 martaga ortganligidan dalolatdir. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida viloyatda turizm eksporti 12 million AQSh dollariga yetdi. Yil yakunigacha bu ko'rsatkichni 30 million AQSh dollariga yetkazish maqsad qilingan. Bu boradagi ishlarni samarali tashkil etish xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlariga ham katta mas'uliyat yuklaydi. Soha vakillari bu jarayonda o'z faolliklari va tashabbuslarini namoyon etib kelishmoqda.